Alaykum, assalomu alaykum, YouTube foydalanuvchilari. Mana, yangi yil ham o'tdi. Mana, birinchi bozorimiz. Ularimiz 110 ming so'mdan, 46 dan 52 gacha razmerlari bor ekan. Behijolat yozaverasizlar, объем ga ham kelishaveramiz. Hamma viloyatlarga pochtadan chiqaraveramiz. Pochtalarimizni kilosi 20 mingdan boshlab ketaveradi. Bemalol ko'rib, tanlab, pastdagi Telegram kanalimizda yozib qoldiramiz. O'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, оптом tovarlar o'sha yerga tashlanadi. 140 ming so'mdan, razmerlari 46 dan 52 gacha. Ko'rib, behijolat, materiali вязка, zo'r material. Bularimiz ichi ko'ylakli, 160 ming so'mdan, lamkali deyishadi. Behijolat, mana, razmerlar standart bularni ham. Yozaverasizlar Telegram kanalga qo'shilib. Bular скидка da tushdi, 65 ming so'mdan. Ko'rasizlar. Rosa hozir bahorgi sezon ham endi endi boshlanyapti. 65 ming so'mdan. O'qituvchilar uchun. Mana, yo'q bunaqa narxda. Razmerlar 46 dan 52 gacha tushaveradi. Bitta ikkita olsalar shunday pochtadan chiqaramiz. Kilosi 20 ming so'mdan, BTS pochta xohlagan hamma viloyatlarga, voha, vodiy chiqarib beraveramiz. Manzil: Qo'qon yangi bozori. Payshanba, yakshanba оптом kunlari bo'ladi. Ularga zo'r zo'r скидка lardan topib qo'ydim, 100 ming so'mdan. 50 dan 56 gacha tushaveradi. 100 mingdan, yo'q bunaqa narxda. Obunachilar, bitta obuna bo'lib qo'ysanglar, bizga motivatsiya bo'ladi. Harakatdamiz. Bitta mehnatimizni qadrlab, like va подписка tugmasini bosib qo'ysanglar, zo'r bo'ladi. 60 ming so'mdan, behijolat. Ular 75 ming so'mdan, toza Xitoy hammasi. 5 ming so'mdan o'sha. Tepadagilar 120 ming so'mdan. Sizlar uchun standart 50 dan 56 gacha tushaveradi. 120 dan. Mana, behijolat. Подписка va like tugmasini bosib qo'yasiz. Ko'raverasiz. Ertadan kuzatyapsizlar, yozib qoldirsanglar, sizlar bilan o'zimiz bog'lanamiz. 120 ming so'm, 60 ming so'm, 120 ming so'mdan. Bular ham Xitoy, скидка da, ko'raverasizlar. 95 392 1909 raqamiga murojaat qilaverasizlar. 5 dan 9 gacha aloqaga chiqaverasizlar. Ularni ko'rinishi, behijolat. Yangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.